Omadli filmning siri bu ijodiy jamoaning hamjihatligida, aktyorlar ansamblining to'g'ri tanlanishidadir. Qadrli muxlis, bugun yana Yoshlar telekanalida kino sirlarida ajoyib san'atkorlarimiz bilan suhbatlashamiz va sirlashamiz. Assalomu alaykum. Qadrli muxlis, bugun o'zini quvnoq shaddod rollar bilan xalqimiz qalbidan joy olib kelayotgan ajoyib aktrisamiz Zuhra Soliyevaning kino olamidagi yangiliklari, sir sinoatlari bilan sizlarni tanishtiramiz. Zuhra opa, studiyamizga xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Assalomu alaykum. Sizni mana shu ko'proq komediya janrida ko'ramiz. Tishlab olaman hozir. Abjag'ini chiqarib tashlayman. Komediya janrida rollar ijro etishingizni ko'rsatib berganmisiz rejissyorlarimizga yoki birorta rejissyorimizni tanlovi bo'lganmi? Yo'q, men o'zi o'qigan paytimda ustozim Minavar Abdullayeva "Sen ko'p qirrali aktrisa bo'lasan" deganlar. Lekin o'sha teatrga ishga kelganimda andishali kelinchak spektaklida, komedik spektaklida mardikor ayol rolini berishdi. O rolimni ko'rib rejissyor Rustam Sagdiyev "Voydot sumalak" musiqali Navruz bayramiga atab filmga chaqirdilar. Men shundan keyin hamma komediya janriga chaqiradigan bo'ldi. Keyin o'sha "Boyvachcha" filmidan keyin ketma-ket faqat komediya janriga chaqirishdi. O'sha film chiqqandan keyin bozorga borib naski olmoqchi bo'lganman. O'sha bu film ismda yo'q. Keyin "Assalomu alaykum. Qanchadan bo'ladi?" desam, u ayol meni ko'rib deb kulladi, o'zini to'xtatmasdan kulladi. Men u film ismimda yo'qdi, endi chiqqan. Nima kulib desam, shu kulib joyida o'tirib qoldi. Shu bilan o'sha ayoldan naski olmadim, to'xtamadi kulishdan. Buki o'sha "Boyvachchadagi" o'sha baqirganimni eslagan ekan. Qiyin janr bu komediya janri. Bir tomondan xursandman, lekin boshqa dramatik rollarim bor. Komedik rollarim ko'p bo'lgani uchun ular ozgina ko'rinmay ketadi. Lekin ko'rganlar, dramatik rollarimni ko'rganlar "Yarashmabdi, uddalamabsiz, sizga bo'lmabdi" degan gaplarni eshitganim yo'q. Tasvirga olish jarayonlarida shunaqa daqiqalar bo'lganmi? Rol yoqmagan yoki rejissyor bilan kelisha olmagan paytlaringiz? Hech qachon hech qaysi rejissyor bilan qanaqadir anaqaga konfliktga bormaganman. Bu masalan hozir yosh rejissyorlarimiz ko'p, ularni ham fikrini eshitib o'zimni ham fikrimni bildirib mana shunaqa hamjihatlik bilan ishlayman. Yoki masalan men sizlar kecha kelgan rejissyorlar tushunmaysizlar, men bunaqa o'ynaymasizlar aytgandaqa o'ynamayman ham demayman. Ularni obdon eshitib, ular nima xohlayotganini eshitib, ular bergan obrazni qanaqa qilib his qilsam shunaqa qilib o'ynab beraman. Bir marta sizlar xohlagandek o'ynab beraman. Qaysi yoqsa o'shanda qolamiz deb shunaqa kelishamiz demoqchiman. O'zingizda shunaqa voqealar bo'lganmi? Masalan, siz ham yosh san'atga kirib kelgansiz, lekin tanilishingiz juda ham oson bo'lmaganligini bilaman. O'shaning uchun mana shu joylarni eslasangiz. O'zim kelganimda men jim o'tirardim. Masalan, bilimimga, mahoratimga ishonardimda. Men oliygohda juda ham yaxshi o'qiganman. Men oliygohda yaxshi o'qiganman, menga e'tibor beringlar degan narsani qila olmasdim ham, haqqim ham yo'q edi. Hatto o'sha gonorarga men shuncha berasizlar ham deyishga haqqim yo'q edi. Mani maqsadim faqat o'sha rejissyorlarga mahoratimni ko'rsatish, tomoshabinlarga namoyon bo'lish edi. Boshqa gonorar, boshqa narsa qiziqtirmasdi meni. Bu yerda qancha? 32 ming. Ha? Nimaga? Xudoga shukr, o'sha ozgina bo'lsa ham ko'rsatib olib, xalqqa tanilib, hozir maqtanish bo'lsa ham aytaman, xalqqa sevimli aktrisasiga bittada aylandim. Bu juda ham kam uchraydigan narsa, ko'p aktyor aktrisalarning orzusi. Masalan, ko'p yillar faqat bosh rollarni, bosh qahramonlarni obrazini yaratib o'ynab keladi. Men faqat bilganingizcha ko'plar biladi, epizodik rollar bilan kirib kelganman. Haligacha katta rolimdan ko'ra epizod rollarim ko'p. Bundan uyalmayman, afsusda emasman. Epizodik rollarda anaqa kam bo'ladi.
imkon kam bo'ladi esda qolib mahoratingizni ko'rsatib. Chunki bitta chiqishda, ikkita chiqishda, beshta, o'nta quyonni bittada o'ldirish kerak bo'ladi. Bosh rolda bo'lsa, boshdan oxirigacha ekranda bo'lasiz. Bittasida o'ldira olmasam, quyonni keyingisida o'ldiraman deb qanaqadir sizda imkon bo'ladi. Shuning uchun men epizodik rollarni ijro etgan aktyor, aktrisalarga birinchi o'rinda bosh egaman, chunki bunga juda ham katta mahorat. O'sha Sohibxo'jayev boshida o'sha epizodik rollar bilan chiqqanlar, Rahim Pirmuhammedov, keyin bo'lganlar o'shalarni mana shu epizodik rollar bilan xalq tan olib sevgan, haligacha sevadi. Bunaqa aktyor bo'lib esda qolish bu hammaga emas deyman. O'g'lim, ovqati yemisanmi? Ilohim shalan yo'lini bersin. Roli katta kichigi bo'lmaydi, aktyori katta kichigi bo'ladi deydi. Epizod rol bo'lsa ham, shu rolni juda ham istagansiz ijro etishi, lekin nasib qilmaganda bir jahlis chiqib, qahris kelib yoki unaqa jahlim chiqmay, qahrim kelmagan essiz deganman. Essiz deganman, u man bo'p ekan degan filmlarimdagi epizod rollar, boshqa rollar ham ko'p bo'lgan. Ko'p bizani rejissyorlar erinchoq. O'sha bitta janrmi? O'sha bitta janrda chaqiraveradi. Aktyor rejissyor qo'lida plastilinku. Qanaqa anaqa qilsa, o'shani yasasa, o'shanaqa qilib beradi. Bir xil rejissyorlar bor, o'sha o'zini aktrisasi bo'ladi, o'sha kamerasida, yuragida, ssenariysida, xayolida, ijodida o'sha aktrisadan boshqa hech kim ko'rmaydi. Hech kim o'sha to'g'ri kelmasa ham, o'sha rolga ko'rinishi, mahorati, hattoki gavdasi to'g'ri kelmasa ham, shu qoshlar chizibmi, nima qilibmi, kiyintirib o'ynatadi. O'sha shalpaygan, o'sha xarakterni obraz kiyintirib qo'ysa ham, chizib qo'ysa ham, o'sha shalpaygan bo'ladi. Shu narsaga ko'proq rejissyorlar ahamiyat berishini juda ham xohlardim o'zbek kinosida. Oqsoqlangan filmlar yaxshi filmlardan ko'payib ketdi. Shuning uchun yaxshi filmlar ozgina ko'rinmas bo'lib qoldi. O'zbek filmi o'lgani yo'q, o'lmaydi ham. O'lgan bo'lsa agar biz o'sha mahallada dudu gap, qayerdasan Zulfiya, shularni biz esimizdan chiqarardik. Endi asta-asta bu narsaga e'tibor bersa, bu narsaga ko'proq e'tibor qaratilsa, bunaqa filmlarni soni, bunaqa erinchoq rejissyorlarning soni kamayapti bilaman. Rejissyor jaydari bo'lish kerak. O'zining prinsipini qo'ygan, xarakterini qo'ysa, bu birinchidan qanaqa zo'r rejissyor, zo'r aktyor bo'lishdan qat'iy nazar mahoratini ko'rsata olmaydi demoqchiman. Siz masalan orzu qilgandek rejissyor bor-ku, lekin siz hali uni filmlarda suratga tushishga ulgurmadingiz. Bu qaysi rejissyor deya olasiz? Yolqin To'ychiyev hech narsasida o'ynamaganman. Ular birinchidan ular chaqirmaydi ham. O'zini aktyor aktrisasi bo'lgan, bittani olsa olaveradi, o'shani olaveradi. O'sha qanaqadir o'sha ijod ma'budasi bo'lib qoladi u aktyorlar. Endi bularga bularni ilohidan keladida, ularni ham ayblash, yomonlash bo'lmaydi, noto'g'ri bo'ladi. O'sha ilhom ma'budasini o'sha aktyor aktrisasida ko'radi. Lekin qachonlardir shu balkim Yolqin To'ychiyev ilhom ma'budasiga aylanarman deb umid qilib yuribmiz, noumid shayton. Hammaga faqat men tez yordam sifatida ko'pincha Zuhriba Mamitda bitta rol bitta chiqib bersangiz, ko'tarib beradingizda opa, bittani qilsangiz, o'ynab bersangiz zo'r bo'lardi, siz tomoshabin yaxshi ko'radi deganda nolimayman, xafa bo'lmayman. Xilol Nasimov qanaqadir jazmanini roli bo'lgan, jazmanini rolini o'ynash uchun ham qanaqadir yanaqa qaddi-qomat kerak, qanaqadir boshqacha ko'rinish kerakda. Mani ko'rinishim unaqaga umuman o'xshamaydi, men tushmayman ham unaqa rollarga. Xilol aka kimgadir bitta odamga iltimos qilgan, aktrisa topmagani uchun men u odamni qo'lida edim, u odam nima desa shuni qilardim, shuning uchun yo'q demasdan o'sha anaqa uchun deydi-yu,
Şu narsa, şu epizoddan kurtulduk, o aktrisa topdi gidip oyna bergenme. Lege umman uzumge yokmagen, rol yokmagenmez, rol ciddiyem yakşı, onun uzun dardı buladı yerde. Man uzum, kurunuşum düşmagen. O şenge, şu yok muydu? İcadiğinizden kuzetedigen bolsek, Kora Atırgül serialada siz Batcahıl Zabardas, Dertli ayol rolünü oynadınız. Menga juda ham ma'qul keldi. İyi dedim. Hatta ki Zuhra opam mana shunaqa rollarda o'zlarini namoyon qila boshlabdilar deb. Mana shu haqida so'zlab bersangiz, taklif qanday bo'ldi? Qanaqa qilib mana shu serialda sizga rol ijro etish nasib qildi? Qanaqadir hayajon ham paydo bo'lmadi, chunki men o'zimni domlalarimdan, ustozlarimdan olgan ta'limimga, bilimimga, mahoratimga ishonaman. Bu rolni men uyaltırmasdan, rejissor uyaltırmasdan, tomoshabinni badiga tegmasdan o'ynab berishga kuchim yetadi, bilimim yetganini biladim, juda ham xursand bo'ldim chaqirga, xayriyat deb ordim. Bu serialdan keyin menga faqat komediya o'ynay, sizga bo'lmabdi degan gap to't bu haligacha eshitganim yo'q. Yo, albatta, o'sha har bir ijodkorni o'ziga yarasha yo'nalishi bor-ku, lekin mana shu yo'nalishdan chiqib turish ham foydadan xoli emas deb o'ylamas. Birinchidan u rol o'sha Qunduz roli, Qumri roli menga qanaqadir tabiatan yaqinroq. O'sha chidamli, bardoshli, qo'lidan yomonlik kelmaydigan, nima bo'lsa ham kechiradigan bu o'zimni fe'l-atvorimga, o'zimni tabiatimga ko'proq mos shu rol. Ko'p narsasi o'zimni boshimdan o'tgan. Masalan, o'sha aldanganlarim yoki o'sha qadrimga yetmagan odamlar atrofimda ko'paygani, bu narsani o'zim bu narsada yashaganman. Rejissyor bo'lgani uchun professional aktyorlar ishonmasdan bu anaqaga rejissyorga chaqirgan professional aktyorlari rad etdi. Keyin Umid o'sha havaskor aktyor-aktrisalarni chaqirdi. Havaskor anaqa san'atkorlar bilan ishlagan paytimda ularga professional bo'lib o'rgatsam yoqmaydiganlari bo'ldi. Hattoki ko'rsatib o'sha bildintirib insasi qotib rejissorga qaraydi, nimaga bu menga gapiribdi degandek bo'ldi. O'shanda Umidni chaqirib, Umid, bunaqada ish bo'lmaydi. Men yaxshi o'ynab berganim bilan o'zimga ishonaman. Atrofimdagilar ham yaxshi ishlamasa, hech kimning ishi, mehnati ko'rinmaydi. Jamoada hamma yaxshi ishlasa, hammaning ishi yaxshi ko'rinadi. Peter pastida yozilmaysizlar-ku, bu yerda Zuhra opamni asabini palonchi-palonchi buzdida, bu yerda yaxshi o'yna olmaganini deb titrda yoza olmaydi-ku, to'g'rimi? U tomoshabinga bizani yuzimiz ko'rinadi, bizani ishimiz ko'rinadi. Haqiqiy turmaxonada olganmiz, bizani endi o'sha turmaxonani kiyimlarda kiyintirganmiz, o'sha yerda o'zimni obrazimga mosmamda qilib yursak, endi bizani oldimizda militsionerlar ham yurardi-da endi. Militsionerlar kulib o'zib tovba qildim, xuddi 5 yildan beri o'tirganday o'ynaysiz. Degan hattoki charchab endi ularni kiyimida uxlab qopman, ularga kunduzi uxlash mumkinmas ekan. Qaraydigani kelib orqamdan nimaga uxlayotsan desa qilib uyg'onib ketibmanda. Moshinaga titrayman. Ha, desam, voy Zuhra opa, sizmi? Men bularga mumkinmas deb qoidani buzganim uchun endi baqirdim. Kechirasiz, siz ayollar koloniyasida erkak kishisiz dedim. Ayol kishi koloniyada bo'lsa ham ayol kishi dedim. Ozgina past baqiring dedim. O'tekam yorib yubordingiz dedim. Keyin yaqin yaxshi ham yaqindamasi, yaqinda bo'lsa nima baqirasan deb o'sha qilib bitta urardim men ham dedim. Shunaqa qilib kunlik juda ham shunaqa adashishlar ko'p bo'ldi. Sabo filmi bor, Rashid Malikov Sabo degan. O'shanda sabzi sotadigan bozorda ayol o'ynaganman. Epizod olguninchi sabr 9 ta sabzini yib tashabman. Stop, stop bo'lib, chunki yomg'ir yog'ayotdi. Ular bechora operatorlar joy qidirdi. Chiroq tushmaydi, yomg'ir yog'adi, chekka panaga o'tish kerak. Manisi olimda endi bir qop sabzi to ularni to'g'irlagancha hali ob yebman, hali ob yebman. Keyin 3 kun oshqozonimga tiqilib ovqat yemaganman. Tishlarim ham sassariq bo'lib ketgan.
Zuhra opa, mana hozir qaysi filmlarda ishtirok etyapsiz yoki rejalaringizda qanday filmlarda obraz yaratish? Bundan keyin rejalarimda o'sha serialmi, kinomi obraz yaratganda o'sha o'zim xohlagan rol bo'lsin, mani potensialimni butunlay ko'rsata oladigan ssenariy bo'lsa shunaqalarda rol ijro etib ishlamoqchiman. Ko'p takliflar bo'libdi. Ko'rib rostiga ssenariysi ma'qul bo'lmayapti yoki bu narsa bunaqa rol ijro etganman, bagajimda borligi uchun rozi bo'lmayapman. Yaqinda o'sha o'zbek filmda mana ertak olinayotgan ekan. Kastinga chaqirishdi, rostiga ishonmadim. Kastinga chaqirishdi, sizlar faqat nomiga chaqirasizlar, bab o'zingizdan kino olasizlar deganman. Yo'q, o'tibman. O'sha ertakda Yalmog'iz rolini ijro etarkanman. Endi Yalmog'iz bo'lgani bilan u bir nima bunaqa tishi yo'q, unaqa Yalmog'iz emas, zamonaviy Yalmog'iz. O'zingizga ma'qul keldi. Ma'qul keldi. Zuhra opa, kino siz uchun nima? Kino men uchun bu hayotimni, yuragimni bir bo'lagi. Zuhra Soliyeva va tanqidni qanday qabul qiladi? Juda ham yaxshi qabul qilaman. Faqat o'sha tanqid qilgan odam tanqid qiladigan narsasini o'zi yaxshi biladimi? Shunisiga e'tibor beraman. San'atda hech qanaqa s harfini tushunmay yoki tanqid qiladigan mavzusini umuman bilmaydigan tanqid qilsa uni qabul qilmayman. Zuhra opa, bugungi suhbatingiz uchun sizga tashakkur. Albatta, mana shu suhbat davomida barchamizga chiroyli kulgi tabassum baxsh etdingiz. Doimo mana shunaqa quvnoqlik, xush kayfiyatlik sizni tark etmasin. Rahmat. Tomoshabinlarimiz bilan ekran orqali ko'rishsak ham, hayotda ko'rishsak ham eng yaxshi tilagim va eng chin dildan aytadigan gapim tilagim sog'-salomat bo'lishsinlar. Kino ko'rishdan to'xtamasinlar. Kino bu o'lmaydigan san'at, qo'rqmasinlar. Biz hali ishlaymiz, biz hali ko'p yaxshi yuraklardan joy olgan filmlar ishlaymiz. Faqat biz zangori ekran orqali ko'ringanda deb uchirmasdan va qilib yanada televizor go'shagini balandroq qilib, bu bizning mehnatimiz samarasi bo'ladi. Qadrli muxlis, ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Taklif va istaklaringizni Telegram raqamlarimizga yo'llashingiz mumkin. Yana kino sirlarida yoshlar telekanalida ko'rishguncha omon bo'ling.